özlerinin ölgende kandak ölüşü kerakligini teximi unutup kalmaganlığı hakkında sabahat berildi. Biz muşa haberden alğandan keyin bütün hikoyaga bir narsaning gelligini mundaq harakatni maqtagandan so'ng ularga alohida xayr-xolik qilish lozimligini his qildik. Cunguluklar xuddi bizden 1857 yıl Hindistan'da eğer küllerge kalgandı kılgınımızdak hiç nimeden ümit kalmagandı mı özlerinin hükmürallığı yerim yavai milletlerge özünün üstünlüğünü görsetti. Stikam koldan ketkendiğinken hoca taraftarları yerken de Ali orunga erişip aldı. Şunun bilen ula Abdurrahman isimli bir Şeyhul İslam'ni padişahlıkka tikledi. Alt şehir rayonidagi başka şehirlerime derhal yerkendin ügendi. Cunguluklarının joylardagi hakimiyetleri arka-arkadan bütünlay aldırıp taşlandı. Musulmonlarning qo'liga tushib qolganligi Xitoylar zodili tirik qolmadi. Ba'zi joylarda davomli tirgishib turgan bir necha qo'rg'onlar qoldi. Bo'libmi Qashqar yangi shahar qo'rg'oni nihoyatda qattiq qarshilik ko'rsatdi. Bu shaharning xalqi junguluqlarni yengolmagan bo'lsa kerak. Shunga ular qirg'izlardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Bu köçmen Kırgızlar öz atamani Sidiqbekning başlamchiligida junguluqlarni qo'lib o'tish harakatiga aktiv ovoz qo'shdi. Chunki parakandichilikda qolgan hokimiyatning o'rniga xotirjam bir hokimiyatning chiqishi ular uchun texmi foydali edi. Shuning bilan Qashqar yangi shahri qo'rishib olindi. Lekin yeni isbotlaşlarning muntizim bo'lmagan qo'shinlari qo'rg'onga hech qanday bir ta'sir ko'rsatmadi. Bu qo'rg'onni odimiy nihoyatda ko'p bir Xitoy harbiy qism saqlab o'tadi. Agar Junguluq qo'mondan aktiv chora ko'rgan bo'lsa, u o'zining dushmanlarini yo'qotalaydi. Lekin o kutayotganiga bir qancha oy bo'lgan yordamchi qo'shinni kutib berib, qaytarma hujumga o'tmay turib oldi. Garchi bu qo'mondonning oxirgi hisobda Zodil Yaqub Bakka taslim bo'lish niyati yo'q degan taqdirdami, uning o'z kuchiga to'liq tayanmaganligi qarabli uning shu vaqtdagi vaziyatning o'zgarishidan bexabar ekanligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Sidiqbekning qo'rg'onni ololmaydiganligi va Qashqarliklarning o'ziga bo'lgan do'stona muomalasining uzoqqa bormaydiganligi ko'zi yetdi. Shuning bilan u xonni yo'lab taxt chiqargan degan atoqqa ega bo'lishni ko'zladi. Xo'ja avlodlaridan birini Qashqariyaga hukmron qilib avatishni talab qilib Toshkentga elchivatdi. Lekin Qashqarning texi bo'ysunmaganligi to'g'risida eg'iz ochmadi. Xo'sh, endi biz Bozorxon bilan uning bosh qo'mondoni ustidagi paranamizga qaytaylik. Ular Toshkentning o'zlarining olti mulozimi bilan bir yo'lga chiqqan bo'lib, ular Abdullah Pansat, Muhammad Qul Shahvar, Xo'ja Qulon Hudaychi qatorli kishilar edi. Keyingi mezgilda bu kishilarning hammasi Yoqubbekning rahbarligida nihoyat muhim rol o'ynadi. Ular Toshkentdan Qo'qon kelganda ularning odami 68 ga yetganida, kechiringlar vatandoshlar. Bu tavakkalchilar oxiri tayyorliqlarini bitirib 1865-yili yanvarning boshlarida bu yerdan Qo'qon chegarasi orqali Sharqiy Turkiston, ya'ni Uyg'uristonga kirdi. Tog' orasidagi qo'rg'onlarning hammasi tashlab etilgachga, ular terak jilg'isidan hech qanday qarshiliksiz o'tib ketdi. Yo'lda kichik qismlar ular qo'shildi. Meni verib Qashqardan yenidagi Ming yo'l degan yerga kelganda, ularning odami ko'payib qolmasdan, balki ishonchisimi hasilab oshdi.
Bunu görgen Sıdık Bey sel pişayman kılıp kaldı. Çünkü o asmandaki gazdan şor pişkinlançılık hocalığı adam emetken idi. Hem de qaraydigan bolsa, Bozorukxon özü bilen bir muncha mulozimlarni elib kelganning sirtida, yani Yakup Begdek pishqan harbiy qo'mondan ham vazirnimi elib kelibdi. Şunu Bozorukxonni endi davomli ilgarilavermaslik kerak. Tavakkalchilik bilan qilingan bu ishning xavf-xatari jiq bo'ladi. Jungoliklar darhol qaytib kelib o'z oldi deb to'sdi. Lekin onun gibi hiç nimaga asqatmadi. Mayli Bozorukxon yoki uning maslahatchisi Yakup Beg bo'lsin, ularning hech qaysi bundoq nasihatga zodi quloq solmadi. Ve özleri başlayan bu işini ahirgacha elib bardiganligini bildirishdi. Dervaqa ular başlayan bu ishni bir boshqa elib chiqish kerak edi. Hech bir natija qozonmasdan qo'rqqanga qaytsa, dushmanning qarisini ko'rmayla qo'rqib qochdi degan batnama qilishi turg'anli gap edi. Şunu Sıdık Bey ular o'xshal quramliq bilan itoat qilishga majbur bo'l. Bozorukxon oxir o'z ota bobosining taxtiga yo'lab chiqarildi. Müşahid to'xtaymiz vatandosh. Chiroq o'chib ketib qoldi.